Hammaga assalomu alaykum, qadrli obunachilar, sizlar bilan Abbosbek Qancha kanali. Bugun Akvakubga kelganmiz. Yangi uylanayotgan yoki yangi uyga ko'chib o'tgan, hammomi yo'q, dushi yo'q akalarimiz uchun, opalarimiz uchun zo'r yechim topilgan. Bilsanglar, душевой kabina, mana ko'rib turganinglardek, rasmini qo'yib qo'yaman. Душевой kabinalarni mingdan ortiq turli xili bor. Bemalol hozir обзор imizda qisqa lo'nda sizlar vaqtinglarni olmaslik maqsadida tezda narxlarni aytib o'tganmiz. Hammaga shunisi qulay deb o'yladik. Akvakubda telegramlari bor, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. To'liq обзор imizni ko'rishdan oldin bitta layk, kanalga obuna bo'linglar. Videorolikimizni boshladik. Xo'p, qadrli obunachilar, mana aytganimizdek, videorolikimizni boshladik. Bir chekkadan kiraverishdan boshlasak, aka, mana unimiz hozir hammasi anaqa burchak bo'ladi. Devor burchak burchakli. O'rnaydigan, a? Burchakda o'rnaydi. To'rt burchaklari ham bormi? To'rt burchaklarimiz bitta bor, u hammomni ichiga o'rnaydigan, tomi ochiq bo'ladi uni. Xo'p, bo'ladi. Bo'lmasam, bunimizdan boshlayversak, nechaga necha, aka, bunimiz? 90ga 90, orqasi 90. Akrillik. Ochsak bo'laveradi, a? Ha, bemalol ochib bo'laveradi. Hop, eshiklari yonboshga ochiladigan. Orqa tomonlari akrillik bo'ladi, 2 900 000 so'm. 2 million 900 ming so'm. Qayerdiki, aka, bu? Xitoyniki, aka. Xitoy. Xo'p, keyingimiz bunimiz bor ekan. Ha, u ham Ko'rinadi. 90ga 90, российский, низкий поддон bo'ladi. Oq fasonda. Xo'p, unimiz 4 200 000 so'm. 4 million 200 ming so'm. Xo'p, bunimizchi, mozaika sifat? Bu 80ga 1,20lik. Kattaroq Bu ham ekan. Ha, ikkita joyidan suv keladi. Поддон низкий bo'ladi. Hop. Bu 5 300 000 so'm. 5 million 300. Anavi avval обзор qilganimda qanaqadir hani музыкальный nimalari bo'lardi, shunaqalar. Unaqalarimiz отдельный. Alohida? Ha, alohida. Xo'p, hozir qiziqtirgan savol bor edi. Bunimizchi, aka? U 1ga 1 bo'ladi. U ham bo'ylari baland bo'ladi, aka. Bo'yi baland ekan, mana ko'rib Ha, turibsizlar. 2,30 bo'ladi. Ikkita joyidan suv keladi uni ham. Hop. Ha, bunimiz 5 300 000 so'm. 5 million 300 ming so'm. Qayerdiki bu? Rossiyaniki. Aka, o'zi qayerda narsasi bor har bir? Xitoyniki bor, Rossiyaniki bor, aka. Ikki xili bor, a? Ikki xili bor. Xo'p. Bunimiz mana undan sal farqli. Kichikrog'imi bu? Yo'q, pullari anaqa, bo'ylari, pullari bir xil, поддон i низкий bo'ladi, xolos. Ha, so'raganlarga ham bundoq oqlab nima qilgani. Bu xonamizchi, mana to'rt burchak bitta qoldi deganingizmi shu, aka? Ha, bitta qoldi. Buni ana shu tomi ochiq bo'ladi. Hammomni ichiga ограждение singari qo'yiladigan свет, ventilyatorlari bor mana shuni. Ha, qarang. To'rtta joyidan suv keladi, aka. Tahorat jo'mraklari bor past tomonda kichkina. Ha, tushunarli. Bunimiz qancha endi? Вообще dahshat ekan, bu. 5 300 000 so'm. Hozir bitta qoldi deyapsiz, уже Ha, sotilib bundan sotilib. oxiri bitta qoldi. Qiziqqanlar shoshilaveramiz. Hozircha bitta qolibdi. Oxiriga ulgurib qolgan odam olib ketishi mumkin bo'ladi. Bunimiz bu ham овальный mi? Yo'q, bu Bu ham- 85ga 1,20lik, to'rt burchak fasonda bo'ladi. Uni ham ikkita joyidan suv keladi. Стульчик lari bor ichida o'tiradigan. Ha, qani ko'raylikchi. Eshiklari Ha, katta o'tiradigan anaqa stolchik. ochiladi. Низкий поддон. Bu zo'r ekan, oma bu ham. Bunimiz nechi pul, aka? 4 800 000 so'm. Unimizdan ham bir dona qoldi. Bu ham bitta qoldi. Xo'p, bunimiz? Bu 80ga 1,20. To'rtta joyidan suv keladi buni ham. Bunimiz ham mana shunaqa 5 200 000 so'm. Bo'yi standart necha bo'ladi? 2 bormi? 2,20 bo'ladi, aka, 20. standart. Xo'p. Narxini qancha dedingiz buni? 5 200 000 so'm. 5 million 200 ming so'm. Ichida bu ham ancha funksiyalar. Tahorat jo'mraklari, belidan suv uradiganlari bor. Ha, shu tepada uradigan ikkita lampasi bor ekan. Xo'p, bu burchakdagimiz, bu ham to'rt burchakmi, aka? Ha, 1,40ga 1,10lik bo'ladi. Uni раковина unitazini qo'ymaganmiz, komplekt раковина unitazlari bilan bo'ladi. Вообще katta ekan, bu Mushkul, ham. ha. Nechi pul bunimiz, aka? Unimiz 10 500 000. 10 million 500 ming. Вообще dahshat ekan ichlari. Bunimiz? Bu ana shu eng full varianti bo'ladi. Свет, ventilyator, tahorat jo'mrak, gidromassaj, 1ga 1 размер i. Vanna средний vanna bo'ladi. Hamma yo'g'i bor ekanda bular. Hamma yo'g'i bor, eng full varianti. Ha, Unimiz narxi 5 800 000 so'm. 5 million 800 ming so'm. Xo'p, hammasini oldi, обязательно oyna bo'ladi, orqa tarafi Orqasi ham ayna bo'ladi. Aynali bo'ladimi? Aynali bo'ladi. Bunimiz? Bu ham 1ga 1 размер, belidan suv uradi, свет, ventilyator, radioli bor. Ana shuni sal pastrog'i, 1ga 1 bu ham размер. Поддон i pastrog'i. Поддон i Ha, pastroq. demak, sakrab o'tganda yosh Ha, misol yosh nimalarga anaqalarga удобный roq, kirdi chiqdiga shunaqa holatda bo'ladi. Удобство uchun ikki xilini olib kelib qo'yishgan ekan. Narxi bir xil? Yo'q, u 4 800 000 so'm. Million 800 ming so'm. Bu kichkina ekan bu. Xo'p, endi bunimiz bor ekan. Qora, oynalari 90ga 90, ko'rinadigan. vannalik. 90. Uchta joyidan suv keladi, aka, uni ham. Hop. Uni pulimiz esa 4 200 000 so'm. 4 million 200 ming so'm. Xo'p, bunimizchi? Ana shu full varianti kichik nasi bo'ladi, aka. Свет, ventilyator, radiol. Ko'zgu aynak, tahorat jo'mraklari bor. 90 ga 90 размер i. Massajmi? Ha, gidromassaj, oyog'i Вообще massaj qiladigan. Zo'r narsa bu ham. Bu Qancha 4 million deyapsiz? 900 ming so'm. 4 million 900. 900. 4 million 900 mingga agar xohlaganlarga mana чёткий narsa. Bunimiz Bunimiz ham 90 ga 90, faqat belidan massaji bor, свет, ventilatori bor. 4 million 200 ming so'm. 4 million 200 ming. Endi mana ularimiz ham bir qator ko'rsatib o'tib ketsak, o'rtada chumaloq qilib qo'yib qo'yilgan ekan. 90 ga 90 aka размер i. O'tiradigan o'zini vannadan anaqa stolchiklari ham chiqqan. Ikkita joydan suv keladi. Bu 3 million 200 ming so'm. 3 million 200 ming so'm. Qora томный rangda bo'ladi. Rangi o'zi серый, oq, qora shunaqa ekan o'zi. Ha. Bu aylanasiga hozir bir xilmi bular yo alohida boshqa boshqami aka? Yo'q. Под дом ida farqi bor xolos aka. Boya Balandroq, aytilgandek. pastroq. Ha, Hammasi boya bir xil. aytganimizdek ikki xil varianti deng. Ha. Xo'p. Endi bunimiz Bunimiz 90 ga 90 aka, bu ham ikkita joydan suv keladi. Mazaki. Bu yangi posonda ichi high-tech usulda qora niqaliklar, jo'mraklari qora bo'ladi. Ha, on qarang, подсвет qilib Bundan qilingan. Hamma yoq joyi qora sifatda bo'ladi. Bundan ham suv uradi, bundan ham uradi. Ha, ikkita joydan suv keladi. Вообще zo'r. 3 million 200 ming so'm bu ham. 3 million 200 ming so'm. Xo'p, bu qoramizchi aka, bo'ylari baland ekan, buni ham. Bu 1 ga 1 vannali anaqa posonda bo'ladi. Ikkita joydan suv keladi uni ham. Ikkita. Hop, Bu 4 million 200 ming so'mlar. 4 million 200 ming so'm. Bunimiz na boya ko'rganimizdanmi? Ha, boya ko'rganimiz свет, ventilatori bor edi ichida funksiyasi. Funksiyasi boshqacharoq. Ha, belidan suv uradi, свет, ventilator, radiollari bor. Поддом lari серый bo'ladi, средний. Narxi 4 million so'm. 4 million so'm. Xo'p, bunimiz sal bo'ylari pastroq ekan. Buni Qo'shgan hozir pastini ochib krышкасini qo'yganmiz, ko'rish uchun. Oyog'ini ko'rgani. Klientlar kelib ko'rishgan ko'rgani, uchun. bittasini ochib qo'ygan. O'rni edi. Xo'p, bu bilan farq qiladimi aka bu ham yo? Ha, farq qiladi aka. Bu 3 million 100 ming so'm narxi. Hop, Ikkita nimasi joydan farq suv qiladi keladi. hozir? Uni свет, ventilatori bor, bunda свет, ventilatori yo'q. Ha, tushunarli. Suv kelish joyi bir xil lekin. Demak, qanaqa holatda misol yonidagi puldan kelib chiqqan holatda ham qilib berilar ekanda, yarashasini. Hali yo'q, sizga manaqa deydigan gaplar bo'lmaydi. Yo'q, unaqa holat Siz bo'lmaydi. xohlagan fasonda, siz xohlagan haligi удобство da qilib berilar ekan, любой dan bor ekan akada. Bunimiz 80 ga 80 размер bo'ladi aka. Uchta joydan suv keladi. Joyi kichikroqlarga. Joy kichikroq deganlarga. Ha, tushunarli. Bunimiz 90likka qaraganda puli jicha qimmatroq bo'ladi, 80lik hisobiga kamroq ketadigan narsa. 3 million 400 ming so'm 3 narxi. million 400 ming so'm. Xo'p, endi mana oxirgi ishimizni ko'rsatib qo'yamiz. Bunimizni bo'ylari ham вообще baland ekan. Ha, bo'ylari 2,35 bo'ladi. Ikkita joydan suv keladi. Свет, ventilatorlari bor. Vanna средний. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, 4 million 200 ming so'm yani. 4 million 200 ming so'mdan. Xo'p, misol boshqacha yana yangiliklar kelib qolsa deylikda, obunachilar kelsada Telegraminglar bor aka, misol katalog so'rasa, tashlab berib yuboradi. Tashlab Qiziqqanlar. berib yuboradi. Nomerlaringizni aytsangiz aka, ekran pastiga yozib qo'yaman. 90lik 392 03 03. 03 03. Xo'p, o'shanda Telegram bor a? Telegram Xo'p, bo'ladi. hamma yo'q bor. Aloqaga chiqa azizlar, qo'limizdan kelgancha обзор qildik. Qisqa va lo'nda sizlarni vaqtinglarni olmaslik maqsadida tez-tez обзор imizni qilib o'tdik. Kimga qiziq bo'lsa, mana pastda nomerlar aloqaga chiqa olasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Abbos. It's all about humanity. Humanity.